Hello guys, today I'm going to teach you about nouns and the types of nouns. Okay, let's start. Demek bugün bolalar talabalarimizga o'tadigan mavzuyimiz nouns, ya'ni otlar hisoblanadi. O'zbek tilida xo'p, otlar kim nima so'rog'i javob bo'ladi? Ingliz tilida otlar ikkita turga bo'linadi. Bular qaysilar? Birinchisi countable nouns, ya'ni sanaladigan otlar. Sanaladigan otlarni biz qo'limiz bilan sanolaymiz. 1 2 3 va hokazo deb sanolaymiz. Xo'p, countable nouns sanaladigan otlar ikkiga bo'linadi. Bular birlikda va ko'plikdagi otlar hisoblanadi. Birlikdagi otlarga nima qo'shiladi? Ko'plikdagi otlarga nima qo'shiladi? Birinchidan, birlikdagi otlarga sizlar bilganingizdek a yoki n artikli qo'shiladi. Nimaga? Otning bittaligini ifodalab turish uchun. Ko'plikdagi otlarga esa so'zning oxirida s, ya'ni o'zbek tilida lar qo'shimchasi so'zning oxirida qo'shiladi. Nimaga? Otning ko'plikda ekanligini bildirib turish uchun. Misol uchun a book bitta kitob. Qayerdan bildim bitta kitob ekanligini? A artiklidan. Books kitoblar. Qayerdan bildim kitoblar so'zi ko'plikda ekanligini? S ko'plik so'zidan, qo'shimchasidan. For example, endi misollarga keladigan bo'lsak, I bought a book for my brother yesterday. Men kecha ukam uchun kitob sotib oldim. Nechta kitob sotib oldim? Ko'pmi, kammi? Qayerdan bildim? A artikldan. Demak, gapda a artikli bilan noun qo'yilsa, demak, otning bittaligini ifodalab turadi. Yana misol keladigan bo'lsak, I'm going to buy a car in the future. Men kelajakda mashina sotib olaman. Nechta mashina? Qayerdan? Nechta mashina? Bitta mashina. Qayerdan bildim? A artiklidan. Chunki a artikli bittaligini ifodalaydi otning. Xo'p, endi ko'plikda. Ko'plikda biz aytib o'tganimdek s ko'plik shaklini qo'yamiz. Misol uchun, there are cars in the street. Ko'chada mashinalar bor, mashinalar. Demak, s so'zning oxiridan qo'yildi va ko'plikda esladan chiqarmaydi. AN artikli umuman ishlatilmaydi. Xo'p, ikkinchi misol keladigan bo'lsak, I'm going to buy apples tomorrow. Men ertaga olmalar sotib olmoqchiman. Olmalar. Demak, s qo'shimchasi turibdi. Otning ko'pligini ifodalar. Xo'p, bu countable nouns, ya'ni sanaladigan otlardi. Sanaladigan otlarni bildinglar, demak a yoki da s so'zlari bilan ishlatamiz, birlikda yoki da ko'plikda ekanligini bildirish uchun. Endi ingliz tilida ikkinchisi sanalmaydigan otlar ham bor. Bu uncountable nouns deyiladi. Uncountable nouns sanalmaydigan otlar o'zi nima kerak? Chunki sanalmaydigan otlar bilasizki, bu sanoq sonni ishlatilmaydi. Biz 1 2 3 deb sanoymiz. Ular qaysi otlar? Bular food, ya'ni ovqat turlaridan. Cheese, sir, meat, go'sht yoki the butter, sariyog. Biz bularni 1 2 deb sanolmaymiz. Bularni o'zini alohida o'lchov birliklari bor. Bularni biz o'lchov birliklari bilan ishlatamiz. Videoning oxirida o'lchov birliklarini ko'rib ketamiz. Xo'p, davom etadigan bo'lsa, jam, ya'ni jam, chocolate and bread so'zlari and liquid, ya'ni suyuqliklar. Bular oil, tea, coffee, water, juice yoki da milk so'zlari. Others, ya'ni boshqa sanalmaydigan otlar. Ular qaysilar? Yani hair, money, rain, sugar, salt, rice va flour so'zlari. Bu sanalmaydigan otlarni biz sanolmaymiz. Bu sanalmaydigan otlarni biz sanolmaymiz. Misol uchun money so'zi pul. Pullar deyolmayman, chunki bitta pul, ikkita pul, uchta pul deb aytolmayman. Pulni o'zini qiymati bor. 1000, 2000 qiymati bo'yicha aytaman. Yoki yana keladigan bo'lsak, juice. Juice bu sharbat. Bitta sharbat, ikkita sharbat deb aytolmayman. Buni sharbat, ya'ni juice, uncountable otni men o'lchov birligi bilan ishlataman. Misol uchun, bir stakan suv, bir chashka sharbat. Misol uchun, bir stakan sharbat. Keyingisi, misol uchun, meat so'zi, go'sht. Go'sht, bitta go'sht, ikkita go'sht deb aytolmayman. Buni ham o'zini o'lchov birligi bilan ishlataman. Ya'ni kilo so'zi bilan. A kilo of meat, misol uchun, 1 kilo go'sht. Demak, har bitta sanalmaydigan otni men o'zini o'lchov. Demak, sanalmaydigan otlar mana shular hisoblanadi. Endi misollarga o'tadigan bo'lsak, I want to drink coffee. Men kofe ichishni xohlayman. İkinci misalımız, there is little sugar in the dish. Demek dişte kam şeker var. I don't have much money. Demek üçüncüsü, I don't have much money for this car. Mende bu maşine üçün çok pul yok. Demek. Karele, yani bir de koyda bak ki, bu maksa çıkamayla. Bu, don't use A, N, S or E, S. Yani biz uncountable noun, yani sanalmaydigan otlar bilan AN
birlikdagi artiklimizni s, la qo'shimchamizni sanalmaydigan otlar bilan almashtirmaymiz. Nimaga? Chunki sanalmaydigan otlar shunday otlarki, biz ularni birlikda yoki ko'plikda ekanligini umuman bilmaymiz. Shu sababli biz a and yoki s ko'plik qo'shimchasini ishlatmaymiz. Misol uchun many so'zi o'zi keladi. Bu so'zlarga hech qachon biz mana shu aytib o'tgan so'zlarimni qo'shmaymiz. Manis deb aytmayman. Many aytaman bo'ldi. Sugar, a sugar demayman. Yoki de three a sugar deb aytmayman. A'ni umuman ishlatmayman. Sugar yoki de many. Mana shu turdagi sanalmaydigan otlarni yolg'iz hech qanday qo'shimchalarsiz aytib o'taman. Demak, aytib o'tganimdek aytib o'taman. Bularni qanday ko'plikda sanash mumkin? Oson bu. Friends of quantity. Demak, miqdor bu sanalmaydigan otlarni qanday ko'plikda ifodalayman? Albatta, friends of quantity, ya'ni miqdor so'zlari bilan. Ular qaysilar? Demak, a glass of bir stakan, a glass of degan bir stakan, a bottle of bir butilka, a slice of bir tilim, a kilo of a piece of a pocket of yoki de a bar of. Mana shu turdagi miqdor so'zlari bilan demak sanalmaydigan otlarimni ko'plikda yoki de birlikda ifodalayman. Misol uchun a glass of water bir stakan suv. Demak, suv nechta? Bir stakan. Keyingisi a bottle of milk bir butilka sut. Demak, sut nechta? Bitta butilka deb. Xo'p, keyingisi. Keyingisi a slice of cheese, bir tilim sir. A kilo of meat, bir kilo go'sht. A piece of bread, bir bo'lak non. A pocket of salt, bir paket shakar. Shakar nima? Tuz. A pocket of salt, bir paket tuz. Tuz. A bar of chocolate, bir plitka shokolad. Demak, bu, ya'ni A bilan men mana shu sanalmaydigan otlarimni bitta ekanligini ifodalayman. Endi qaranglar. Misol uchun, agarda bu sanalmaydigan otlarni ko'plikda ham aytsam bo'ladi, qachonki mana bu A larni almashtirib o'lchov birliklari bilan. Misol uchun, 2 kilos of meat, 2 kilo go'sht. Demak, men S qo'shimchamni meat sanalmaydigan otiga emas, mana shu miqdor so'ziga qo'yaman. Yoki de 3 bars of chocolate, 3 plitka shokolad. Demak, bu yerda ham otning, ya'ni uncountable noun'ga S qo'shimchasini qo'shmayman, o'lchov birliklariga S qo'shimchalarini qo'shib chiqaman. Misol uchun 2 glasses of water, 2 stakan suv. 2 bottles of milk, 2 butilka sut. 2 slices of cheese, 2 tilim sir. 2 kilos of meat, 2 kilo go'sht. Mana shu tarzda, demak, uncountable, ya'ni sanalmaydigan otlarimizni biz ko'plikda foydalanamiz. Demak, sizlar bugun xo'p, demak, bugun sizlar bilan otlar, sanalmaydigan otlar va sanalmaydigan otlar nima bilib oldik? Ko'rishguncha xayr.